Assalomu alaykum hammaga. Samarqand viloyati Bulung'ur tumaniga 18 talik komplekt tayyorlab berdik. Заказ asosida. Mana ko'rishinglar mumkin. Stullar 100% yong'oq daraxti ishlangan. Stulimiz mana old oyoqlari 3D yog'ochni o'ziga o'yib ishlangan, gullarni ko'rishinglar mumkin. Stolimiz oyog'i simali oyoq. Usti akvarium fasonida. Ustida oynagi bor. Мочалка lari 12 sm qo'yilgan. Stolimiz orqa tomonlarini bemalol ko'rishinglar mumkin. Pardalari, брошка lari bor. Stolimiz размер i 1.20 ga 5 metr, stullarimiz 18 ta. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Доставка miz Andijon bo'ylab tekin, qolgan joylarga kelishilgan holatda pullik. Qo'shni Qirg'iziston, Tojikistonga ham kargo orqali o'tkazib beraveramiz. Xo'p, narxi xuddi mana shu holat, 18 talik komplekt 5 metr stoli bilan 14 million so'm chiqadi.